Mana do'stlar, biz videoni boshladik. Biz bu safar turli xil narsalarga parkur qilamiz. Ana boshladik. Birinchi bo'lib jeledan boshladik. Endi birozgina chiqish qiyinroq bo'ladi. Qani jelega sakraymiz. Oh do'stlar, bizning 1,5 ta jonimiz qoldi. Oh do'stlar, bizni 1,5 ta jonimiz qoldi. Endi biz bu safar qo'y jungiga sakraymiz. Do'stlar, sizlarga buni maslahat bermayman. Haromxo'r. Teshib chiqsa meni jonlarim. Do'stlar, oh yeah. Do'stlar, jonimiz hozir to'ladi. Bu ikkinchi qism. Parkurlardan sakir. Ikkinchi qism. Do'stlar, uzrasizlar. Jonimiz chitcha to'lishda kechikyapti, kech ham tushyapti. Mana ana u kravatda uxlab olamiz. Oh do'stlar, bizning bitta jonimiz qoldi. Ungacha jonimiz to'lguncha biz kravatda uxlaymiz. Kravatda uxlaymiz. Nima bo'lishini bilmaymiz. Ertaga ertalab mana shu kravatga o'zimizni tashlaymiz. Mana shu kravatga o'zimizni tashlaymiz. Ye do'stlar, biz hozir ertalab turib shuncha ish qilishimiz kerak. Qani boshladik. Endi mana shu kravatga tashlaymiz o'zimizni. Do'stlar, endi o'zimizni mana shu kravatga tashlaymiz. Ungacha jonimiz chicha to'lib tursin. Mana ikkalasida ham jonimiz juda yaxshila oldi. Jonimizni yaxshila oldi. La'natlar. Jonlarim teshib chiqsin. Qani endi boshladik. O do'stlar, biz omon qoldik. Bizni jonimiz ko'pgina. Kravatga sakrashga maslahat bermayman. Sizlarga somonga sakrash. Hozir bilib olamiz. Somonga qanday tushamiz? Nima? Somonga sakraymiz. Ana do'stlar, 1 2 3 do'stlar. Ya do'stlar, bizni 2,5 ta jonimiz ketdi. Do'stlar, like va obuna bo'lib qo'ying. Biz buni yana 3-qismini ham chiqaramiz. Unda biz turli xil narsalarning ustidan challengelar qilib sakraymiz. U ikkinchisida esa do'stim ham bo'ladi. 3-qismida do'stim ham bo'ladi. Adashib ketdim.